Qarang, a, zamon ham o'zgarib ketdi. Shunday ajoyib narsalar chiqibdi, biz bexabar qolibmiz. Jondor tumanida katta yangilik. Bizning tadbirkorlarimiz har doimo xalqimiz uchun qulay imkoniyatlarni izlashadi. Siz ham hovlingiz atroflarini, yo'laklarini chiroyli, rangi o'chmaydigan tabiiy toshlar bilan yo'laklar qilishni xohlasangiz, korxona, tashkilotlar sifat kafolatiga ega xizmatdan foydalanishni istasangiz, tabiiy toshlar bilan yo'laklar qilib berish xizmati yo'lga qo'yildi. Bu xizmat uzoq yillik xizmat qilishi, rangi o'chmasligi va chiroyli ko'rinishi bilan albatta sizga manzur bo'ladi. Hoziroq buyurtma qilishga shoshiling. Bu xizmat turi butun Buxoro viloyati bo'ylab birgina qo'ng'iroq qilib buyurtma qilsangiz bo'ldi. Sizni ortiqcha yugur-yugurlardan xalos qilib, uyingizni mana shunday chiroyli ko'rinishga keltirib berishadi. Unutmang, biz sizga doimo eng yaxshisini tavsiya qilamiz. Bizni kuzatishda davom eting. Jondordan gapiramiz Instagram profiliga obuna bo'ling.